Moskvadagi hamyurtlarimiz diqqatiga 4 va 6 o'rindiqli avtomobillarda Qozog'istonga borib kelishni xohlovchilar bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Xizmatingizda ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan haydovchilar bo'lib, ular sizni Moskvadan Qozog'istonga olib borib olib kelishi mumkin. Eslatib o'tamiz, avtomobillar barcha qulayliklarga ega. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turf olam. 27 fevraldan 28 fevralga o'tar kechasi Ukraina armiyasi Rossiyaga juda ko'p sonlarda portlovchi moddalarga ega dronlar hujumini uyushtirdi. Ukrainaning Miratvorets agentligining o'z manbalariga tayanib xabar berishiga ko'ra, 28 fevralga o'tar kechasi Ukrainaning kamikadze droni Krasnodar o'lkasidagi Rosneft kompaniyasining neft bazasi ga hujum qilgan. Buning oqibatida Rosneft kompaniyasining neft bazasida juda yirik yong'in yuzaga kelgan. Eng qiziq tomoni shundaki, Krasnodardagi neft bazasiga qilingan hujum Ukrainaning 28-fevraldagi 3-chi hujumi edi. Rossiyaning RIA agentligining xabar berishiga ko'ra, Ukraina armiyasi Rossiyaning Belgorod viloyatiga 3 dron bilan, Bryansk viloyatiga esa 2 dron bilan zarba bergan. Rossiya mudofaa vazirligiga ko'ra, mazkur 2 hujum havo mudofaa tizimlari orqali bartaraf etilgan, biroq Krasnodar o'lkasiga qayd qilingan zarba nishonga aniq yetib borgan. Miratvorets agentligiga ko'ra, bugungi dronlar orqali zarbani hatto NATO bilan Putin ham kutmagan edi. Miratvoretsga ishonadigan bo'lsak, Ukraina bu safar Rossiya armiyasi havo mudofaa qo'shinlarini chalg'itgan holda o'z maqsadiga erishdi, ya'ni neft bazasini portlatdi. Undan oldingi Bryansk va Belgorod viloyatiga qilingan hujumlar esa shunchaki Rossiya havo mudofasini chalg'itish uchun amalga oshirilgan edi. Endi Rossiya hududida qator telekanallarga bo'lgan hakerlar hujumi va bu hujumni ilk natijasi bilan bog'liq xabarga yuzlanamiz. Interfax va Kremlenta agentliklarining xabariga ko'ra, 28-fevral kuni Rossiyaning Krim, Omsk, Saratov, Moskva, Leningrad va Belgorod viloyatlaridagi telekanallarga hakerlar hujumi qayd qilingan. Qiziq tomoni shundaki, bu safargi hakerlar hujumi natijasida yuqorida nomlari tilga olingan viloyatlarda aholi, TNT, Sputnik va Ishonch kabi kanallarda Ukraina razvedka xizmati boshlig'i Kirill Budanovni Krim aholisiga tezroq taslim bo'ling degan murojaatini va havo trivogasi, yertolalarga yashiringlar degan hukumat nomidan e'lon qilingan yolg'on trivogani tomosha qilgan. Endi Rossiya mudofaa vazirligi tomonidan e'lon qilingan front xabarlariga to'xtalamiz. Igor Konashenkovning 28-fevral kuni xabar berishiga ko'ra, urush boshlangan kundan e'tiboran Rossiya armiyasi Ukrainani umumiy 1146 harbiy obyektini yo'q qilgan. Donetsk xalq respublikasini Ugledar, Nikolsk va Pretistovka aholi yashash punktlaridagi janglarda 28-fevral kuni Ukraina armiyasi 95 nafar, Kherson yo'nalishida 60 nafar, Lugansk xalq respublikasidagi Chervonopopovka va Chervonaya Dibrova qishloqlaridagi janglarda esa 140 nafar harbiy xizmatchisini yo'qotgan. Igor Konashenkovni ta'kidlashiga ko'ra, urush boshlangandan buyon Rossiya armiyasi Ukrainani 390 ta samolyoti, 212 ta vertolyoti, 3248 ta harbiy droni, 406 ta Zenit raketa tizimini yo'q qilgan. Endi Ukrainani ilk bor Leopard tanklarini frontga kiritgani haqidagi xabarga e'tibor qaratamiz. RIA agentligiga ko'ra, Donetsk xalq respublikasi rahbarining maslahatchisi Yan Gagin rasman 28-fevral kuni leopardlar frontga kirganini e'lon qilgan. Yan Gaginni bildirishiga ko'ra, leopardlar 28-fevraldan boshlab Kamalda ushlab turilgan Bahmutda ish boshladi. Bu xabarni Wagner asoschisi Prigojin eshitish kerak edi. Boyisi Prigojin leopardlarni birinchi bo'lib kulini ko'kka sovurish haqida ont ichgan edi. Endi Sankt-Peterburg shahri osmonini, xususan pulk va aeroportini 28-fevral kuni vaqtincha yopib qo'yishgani bilan bog'liq xabarga o'tamiz. NTV kanalining xabariga ko'ra, Sankt-Peterburgda 28-fevral kuni gilam rejasi ishga tushdi va shahar osmoni ma'lum muddatga yopildi. Qolaversa, o'sha paytda shimoliy poytaxtga kelayotgan samolyotlarning barchasi Moskvaga yo'naltirildi. Ayrim Ukraina ommaviy axborot agentliklariga ko'ra, Sankt-Peterburg osmonining yopilishiga faqat va faqat Ukraina armiyasini
dronlar orqali yoppasiga hujum uyushtirgani, shuningdek Rossiya chegarasiga noma'lum uchar obyekt buzib kirgani sabab bo'lgan. Rasmiy Moskva esa hali bu haqida to'liq axborot taqdim qilganicha yo'q. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolan bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.